bu ota ona g'animat bolalar hozir yani juda ko'plaring yozsilar hali ilohim ota onalaringni umrlari uzun bo'lsin ota onamizni sekin u o'ttiz qirqqa bormay turib hali ota onalarni ham umrlari uzun bo'lsin odatda baribir qari odam ko'proq o'nta janozani to'qqiztasi qari odam vafot qiladi bugun ota ona ko'zimizni oldida qayerda yuribsan nima qilyapsan deyapti de, lekin bu ota onani g'animat bilmayapsizlar bugun o'g'il bo'lib o'zimizga siz va man savol beraylikchi nechi marta dadamni onamni ma, oyog'ini uqaladim deb kerak bo'lsa ellikka kirib bir, bir marta dadasini oyog'ini uqalamaganlar bor lekin kimlarni itini boqadi kerak bo'lsa opo qili aytganda kim bu kerak bo'lsa dada bizga yaxshi muomala qilmaydi kerak bo'lsa ko'chadan bitta nonga to'rtta shashlik solib olib kelmaydi lekin kimlardir qatlardadir mehmon qiladi bir de i̇şte dünya işini bitirici